Selamun aleyküm, hürmetli yurttaşlar. Bana biz yana bir yaşlar defterde ruhatta duruşu hem de 10-30'dan yere ajratilganda undan unumli faydalanıp hosil olgan xonadon egalari bilan birgalikda turibmiz. Bu yerdagi yosh kelinimiz ham ishsiz bo'lganligi uchun unga 10-30'dan yere ajratib berilgan va hosili bilan xonadon egalari bilan birgalikda suhbatdan so'ng hosili to'g'risida bilib olamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz xola? Alaykum assalom. Mo'mina xola, mana keliningiz sizning nomiga 10-30'dan yer ajratilib, birgalikda xonadon vakillari birgalikda bor mehnat qilib, birinchi hosilni yig'ishtiryapsizlar-a, muborak bo'lsin. Rahmat. 10-30'dan shunaqa yoshlarga yer berayotgan ekan, mana kelinimga, o'g'limga ham yer berdi. Undan endi harakat qilib, kartochka ekdik, birinchi hosilni yig'ishtirib oldik. Prezidentimizga rahmat, hosilimiz yaxshi bo'ldi. Yig'ishtirib oldik birinchi hosilni. Endi Mo'mina xola, mana sizning yoshingiz katta ekan, tajribangiz katta. Avvallari ham mana shunaqa umuman biror joyda ishlamaydigan, bandligi ta'minlanmagan yoshlarga bo'lgan e'tibor qanaqa edi va hozirgi kunda qanaqa? Shu to'g'risida ozgina suhbatlashsak. Endi oldin bu yoshlarni, sizlarni nima bu foydalanishga yer berib, boshqa nima qilinmagan edi. Endi mana prezidentimizga rahmat, bil ashy yoshlarga 10-30'dan yer ajratdi. Shunga qo'limizdan kelganicha mehnat qilib, kartoshka ekdik, uni yig'ishtirib oldik. Rahmat. 10-30'dan yer berdi. Shu ozgina bo'lsa ham xonadoningizga, xo'jaligingizga faiz, barakot kirib keldi, to'g'rimi? Shu 10-30'dan. Ikkinchi hosilga nima ekmoqchisizlar, xolajon? Ikkinchi hosilga makka ekib qo'yganmiz. Ha, makka jo'xori ekib qo'yganmiz. Xudo xolasa, endi pishib qolsa, uni ham yig'ishtirib olamiz. Oilamizga ancha daromad keltirdi. Rahmat. Xursandmiz. Oilamizga ancha yordam bo'ldi. Mana shunaqa ta'minlashlar ko'proq bo'lsin, sizlarni ta'minlansa xursand bo'lamiz. Rahmat. Otaga yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, tuzimsiz? Otaga, mana sizlarga yoshlar daftarida turganlaringiz uchun, siz ham ayolingiz ham yoshlar daftarida turgani uchun yer ajratib berilganiga bu yerdan qay darajada foydalandilaringiz? Boshida bu yerni beramiz deyishganda ko'ngillaringizdan nima kechgan, nima taassurot o'tgan? Bu yerlarni yer berar ekan deyishganda biz berishni ham bilmaganda endi berar ekan deyishdi. Endi nima qilib ishladim, ishlab nima qilib. Telefon qilishib qoldi, yer berildi, 10-30'dan yer beramiz deb. Shu yerni berishdi, xudoga shukur, yaxshi. Birinchi hosilga kartoshka ekib, kartoshka oldik, keyingi takroriyiga makka ekdik, xudoga shukur, yaxshi. Foydalandik, rahmat, shu yerlar berilganiga. Endi oz bu ko'pgina narsa bo'lmagani bilan ozgina mehnat qilishga undash bo'ldi-da. Misol uchun qo'shimcha baribir xonadoningizga faiz, barakot kirib keladi, to'g'rimi? Anorxon opamga rahmat, birgalikda yoshlar daftarini tuzishda birma-bir xonadon o'rganib, yo'q, to'xtang. Buni bunaqasi bor, buni bunaqasi bor, buni kirgizmash kerak, bu kirish kerak. Yo'q, buni ham kirgizasiz. Ba'zi qabul qilmayapti opa. Bo'ldi, bo'ldi qilaylik. Yo, buni kirgizamiz. Chunki bularni bandligini shu orqali ta'minlamasak, boshqa keladigan xonasi yo'q. Bularga katta bir zavod qurib berolmasak, yo bir fabrika, tikuv fabrikasi qurib berolmasak degan gapni aytgan fidoi mahalla fuqarolar yig'ini xodimlarimiz bor-da, bularga ham rahmat avvalo. Endi ancha yordam bo'ldi, hamma yoji boricha makka edi, kartoshka edi, lo'y edi, qilishib, ekishib, hamma xo'jalik berganlar yaxshi foydalandi. Rahmat. Mana buni ichida Odiljon akam va uni ayollarini, ya'ni yoshlarda mehnati ham bor-da, xolajon. Endi bu yoshlarda mehnat yana ham samarali bo'lishi uchun bitta duo qilib berasiz, chiroyli qilib. Yo'xomi, yurtimizga, davlatimizga kattakon rahmat. Mana shunday 10-30'dan yerlar beribdi. Oilalarimizga
mehnat qilib, undan daromad yaxshi topdik. Bundan da yoshlarni qo'llashga davlatimiz, bundan da yordam berishga davlatimizga ham kattakon rahmat. Boshliqlarimizga, prezidentga rahmat, mana shunaqa yaxshi ishlarni, yordam berishlarni tashkillashtirursin, tan joni sog' bo'lsin, hamisha xursand bo'lib yurish, oilalarimizga barakali bo'lishini, buni yoshlarimiz ham uzoq umr ko'rib, mehnatlarini, rohatlarini ko'rib, bolali chaqali bo'lib yurishlarini Alloh o'zi nasib qilsin. Hamisha boshliqlarimizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'lasin. Sizlarga ham rahmat. Rahmat sizlarga kattakon. Rahmat.